Qizlar, mana bu набор imizni ham juda ham xaridorgir bo'lgan набор imiz. Sababi suyak yemirilishi holatlarida, aynan suyak bilan muammolar yuzaga kelganda yokida sinishlarda aynan mana shu набор imizni biz tavsiya beramiz. Bu bir oylik kollagenimiz, kalsiyimiz, dengiz kalsiysi, bu o'ta darajada tez so'riladi va yaxshi so'riladi, 98% so'riluvchi kalsiy hisoblanadi. Magniyimiz, aynan kollagenlarni, kalsiylarni toshish uchun bu magniy kerak bo'ladi. Har qanday vitamin, mineral toshuvchisi bu magniy hisoblanadi. Va omegamiz. Bu mahsulotimiz bir oylik to'liq programma suyak yemirilishi, artrit, poliartrit holatlarida tavsiya qilinuvchi va grijada tavsiya qilinuvchi набор hisoblanadi. Kollagen peptidlarimiz bu eng oxirgi texnologiyada ishlab chiqarilgan kollagenlar. Hamma mahsulot halol sertifikatga ega, qizlarjonlar. Aynan mana shu набор bilan 10-kundan keyin уже effekt ko'rasiz.